Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, qo'shiqbozlari, qo'shiqlar ishqibozlari. Hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shovondamiz. Bugun Sayjon akamning xonadonlariga yetib keldik. Bugun video syomkamizda 195 bosh, ha? 195 bosh. Mayda 100 bosh. Mayda 100 bosh. Mayda 100 bosh. Jam hammasi bo'lib 200 bosh yaqin qo'zi qo'shiqchilardan keyin bu qo'ylar narxi necha bo'ldi? Dastakalar qanaqa yemishlar yashaymi? Hamma ma'lumotini Sayjon akam do'stlardan olib berish kerak qilaman. Videolarni sal o'tib o'rish ko'rib, har doimdek bittadan like bosib, kanalga obuna qo'shib bemiz. Ya'ni o'ng tarafingizda obuna yoki podcast chiqadi. Shuni bir marta bosib, qo'ng'iroqcha chalib qo'ysangiz, shunda biz kanalga obuna bo'lasiz va biz kiritib borayotgan videolar sizlarga SMS'larda borib turadi. Hurmatli obunachilar, hammangizga kun xayrli bo'lsin deya. Bugun haftaga payshanba 11 may 2023 yil. Videoni albatta o'rish ko'ring, qanonda biz boshladik. Sayjon aka, yormang. Qo'ylab kelib oldingiz. Xudo xolasa nomer vanlarda kelibdi-ku. Xudo xolasa oyoq qo'li uzun. Hozir bu yerda 100 bosh hozir. Menda 100 bosh. Qayerdan keldi bular endi? Tojikiston. Tojikiston sarlardan. 95 boshdan jun olyapti Sardar. 95 dan jun olyapti. Albatta yermas. Sariq ishboz. Ularga sarig'idan qora ishbozlar qorasizda. Qora ishbozlar ham olasizlar Sardar. Qora ishbozlar olasizlar mana. Jonlar ko'ringlar Xudo xolasa sizlarga nomer adillardan. Qo'llaridan keldi Sardar. Nechki bo'lib ular keyin ya? Bugun ertalab keldim. Bugun ertalab yetib keldim. Yemish qalay ekan? Yemish zo'r ekan. Xudolar uyaltirmaydi-a? Uyaltirmaydi. Yemishlar uyaltirmaydi, jonlar ko'ringlar. Jonlarlar ko'ringlar, u bari bosilar bo'ldi. Quloqlari 90 foiz butun-a? Sardarbek tashdi butun quloqlari. Tashdi butun xudolasi-a? Sizlarda o'tdi yemishlari? Yemishlar sizlarda o'tdi. Xudolasi uyaltirmaydi-a? Nechun garantiya beramiz yemishiga? Bir haftaga. Bir hafta garantiyasi bor. Bir hafta garantiyasi bor. Har doim bir hafta garantiya beriladi. Jonlarlar ko'ringlar, xudolasi aka, akalar bari bosilar bo'ldi mana. Vitaminlar qilgizib qo'ydingizmi yo endimi? Yo'q, buni qildirganimiz yo'q. Sardarbek, kelish qolsa qildirib beraveramiz, ha? Kelishsa qildirib berishmaydi, xolasa. Kelish qolsa qildirib beringlar vitaminlar mana. Nechun bo'ldingiz keyin yana yo'qlar? Janoblar, Sardarbek. Bo'yini chiqa shuni bo'yi. Bo'yi. Endi o'lchaymiz mana. Hali metr dor keng. Jonlarlar ko'ring, xolasa lekin zo'rlarda mana. Kashdan. Kashdan-da, ha? Xo'p. 70. Plus. Plus. Bo'ylarichi? 65 plus. 65 chiqar ekan, ha? 65 plus ekan. 65 plus. Xudo xolasa lekin o'zadi. Nomer 1lardan keyin mana. Eng kichik qaysi bo'ladi-chida? Eng kichigi. Xudo xolasa eng kichigini ko'rsatib chiq. Eng kichigi hozir bitta mashina shuning ichimi mashina? Mana sovmi. Mana sovlomi? Ha. Ichida Sardarbek 195 tani ichida 15 ta sovlog'i bor. 15 ta sovlog'i bor. Bu yerda necha sovlog'? Bu yerda 2 ta ular. 2 ta, ha? Ichkarida shuni olmayman. Metr qani shuni chiqaringchi. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. 65. 65 chiqar ekan, ha? Xo'p, bo'ylari ham 60. 59 60 chiqar ekan, ha? Xudo xolasa lekin qo'zlar avdorlardan kelgan. O'sha metr. Yemishlarga garantiyalar beriladi, xudo xolasa. Obar bosilami bo'ldi. Ular narxi nechta bo'ladi endi bir joyga? Sardarbek, bir yerga bo'lsa 1800 000. 1800 000 so'mda? Bir yerga bo'lsa. Bir yerga bo'lsa, lekin o'tgan partiyadan katta ekan bular, ha? O'tgan partiyadan kattaroq. Xudo xolasa endi kattaroq sizdan arzon uchun nomini oldingiz, Sayjon aka. Endi boshqa narxga deb obunachilar. Nechta bo'ladi o'tib berasiz? Sardarbek, ko'ringiz, sizni deb obunachilarimiz nazar qilyapti. Yo'q, lekin uni ham hisobini olish kerak. O'tgan partiyadan kattaroq ekan-ku. Sizdan arzon uchun nomini olgansiz. Qo'lingizni qisam chiqinglar. Sardarbek 1.5 mingdan qilib beraman. 1750 ming so'mdan? 1750 mingdan qilib beraman. Bo'lmadi. Hozir bitta so'rayman, 1700 dan bir joyga obunachilarimizga. Sardarbek o'tkazib beraman. Obunachilarimizga. Sal bizga ham yo'l qo'ysin. Qo'lingizni silkimiz chiqinglar. Obunachilarimizga bir joyga. Hammasi bir yerga bo'lsa 195 bas. Hop. Bor beraka. Gap yo'q, xolasa bir joyga bo'lsa 1700 ming so'mdan. Yoshlar necha oylik? 6 oylik, 5.5 oylik shunaqa. 5.5 oylik, 6 oylik qo'zi qo'chqorchilar, xudo xolasa kelar. Omar bosaray bo'ldi. Sog'liq servoyga yanish pulga beradi sog'liqlarni. Sog'liqlarni Sardarbek. Sog'liqlarini. Xo'p. 1.5 mingdan qilib beraman. 1.5 mingdan berasiz. Mana qo'chqorlarni. Qo'chqorlar ko'ringlar, xudo xolasa lekin. Denanglardan keyin. Omar qo'li uzun bo'ldi. Qurolga tayyor qilsa bo'ladimi? Ha, xotirjam qilsa bo'ladi. Xotirjam tayyor qilsa bo'ladi-ya. Xudo xolasa qurolga tayyor qilsa bo'ladi. Mana mashina o'zi mana shunday holatda ham qurolga bo'lsa bor-a? Xo'p. Zo'r bo'laveradi-da. Mana shunday holatda ham bosa bo'laveradi. Qurolga kecha bo'lsa mashina holatda ham bosa bo'laveradi. Leyin, qo'zlar holati zo'r edi turib, lekin xudo xolasa yumburlaganlar-da. Ha, xudo xolasa oyoq qo'li ham uzun uzun. Oyoq qo'li ham uzun uzun. Bo'ladigan qo'zlar.
Kozalara geldi bu sefer Serdar Bey. 1.5 ming ta qo'yib olasan saralab olingan-a. 1.5 ming ta qo'yib olasan saralab, terib-terib olingan edi akalar. Xudoga shukr, olib borib bosalar bo'ldi. O'tgan safar sog'liqdan ham qo'yib bering deyishdi, 15 ta sog'liqdan ham qo'shib oldi. 15 ta sog'liqdan qo'shib oling, yana 15 ta. 15 ta sog'liq so'ranglar, sog'liqdan qo'shib oling akalar, xudo xolasa. Qo'ylar lekin tirsillaringlar aka, ko'chadilar mana. Bo'lsa boshqadan mazza qiladi. Endi Sayjon aka, bular donay olganga nech pulni sarf qiladi endi bular? Hamma ham endi hammasi olishga qurbi yetmasa Donoyga bo'lsa 100 mingdan farq qiladi. 100 mingdan razinsa qiladi, ha? 100 mingdan razinsa qiladi. O'zaro olib ketaman deysa o'shanaqa, lekin ha, bu 100 mingdan dastigasiga bo'ladi. Desa o'shanaqa qo'yaveramiz. O'zaro olib ketaman desa o'shanaqdan, lekin farq qilmaydi. Agar jo'natib bersanglar, 100 mingdan qo'shiladi dastigasiga. Lekin bolasi qo'zlar standart, lekin holatda o'zi yetib turib ko'rib turibsizlar. Sayjon aka olsa shular, ha? Ha, hozir ketsa. Qo'ylar nechta ko'rsatamiz? Donosi ertaga qo'yamiz. Qo'ylar ertaga tayyor bo'lishi bilan xudo xolasi ham ko'rsatamiz mana. Endi bir nomerni aytaringchi. 88. 131. 131. 93. 93. 93. Telegram hisoblar bor. Telegram bor. Telegram bor. Hurmatli obunachilar, nomerlar xodimlarga kiradilar. Bo'ladi, 20 do'stlar aloqaga chiqasizlar. Mana shu kommentariya qismida Telegram kanalimizda ko'k silkasi bo'ladi. Shuni bir marta bosib, kelsanglar xodimlarga. O'ylar videolar, rasmlar, hamma ma'lumotlar bo'ladi. Shoshilamiz akalar, lekin xodimlarga zo'rlanadi keyin.